Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga dunyoni erta tark etgan, ammo yaratgan obrazlari orqali barchaning ko'nglidan joy olgan Alisher Hamroyev haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Aktyor Alisher Hamroyev 1976 yil 2-yanvarda Buxoro viloyatining Kogon tumanida tavallud topgan. Aktyorlikka bo'lgan qiziqishi tufayli Alisher Hamroyev maktabni tamomlab Toshkentga keladi va O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutining drama va kino aktyorligi fakultetiga o'qishga kiradi. Alisher Hamroyevning xalqqa tanitgan obrazlari Dilxiroj, Marjona va Notanish polvon filmlaridagi obrazlaridir. Alisher Hamroyevning eng so'nggi ijro etgan filmdagi obrazi bu Gulxan atrofidagilar serialidagi Ismat obrazidir. Shuningdek, Alisher Hamroyev juda ko'p filmlarda va spektakllarda rollar ijro etib, barchaning e'tibori markaziga tushgan. Ming afsuski, Alisher Hamroyev 2005 yil 29 yoshida og'ir xastalik tufayli Buxoroda vafot etadi. Shaxsiy hayotiga to'xtalsak, Alisher Hamroyev uylangan. Bir o'g'il va bir qizning otasi edi. Qismatni qarangki, Alisher Hamroyev vafot etganidan 3 yildan so'ng uning turmush o'rtog'i ham bu dunyoni tark etgan. Hayotni erta tark etgan bo'lsa ham Alisher Hamroyevning barcha yaratgan obrazlari, rollari xalqning e'tiborida, qalbida yashamoqda. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. E'tiboringiz uchun rahmat.